아이비에 대한 그래? 베리. 아, 걔 샀다 뭐 했대 알았나? 이길 맞다 35 밀리온이야. 달라 버리시게 말 18단 베리 50000 фарқсы. To'g'rimi? Yo bo'lmasa martlik qilib 17 yarimdan tanlab olishga ham qo'yib yuboring mana. Aka sotdim aka 18 dan tanlab olsin, 17 dan olsin. Martlik qilamiki deb turib. E, martlik bo'lmadimi hozir aka 18 dan. Bo'ldi bering. 18 dan bir jipga qo'ying. 17 yarimdan tanlab olsin ana. A, bordan aka sotdim mayli aka. Alloh. 2 dona urg'ochisi bor aka. Aha. Qolgani bari qo'chqor, 28 dan 27 ta qo'chqor aka. Ular necha oy atrofida? Bular ham aka 6 oy 7 oylik. Ahromboy optimchini qo'rasiga hurmatli obunachilar, Qirg'iziston Jalloboddan nomeradin qo'zilarimiz keldi. Videolarimizni oxirigacha kuzatsalaringiz, xudo xolisa sizlarga bugun 3 marta ko'rsatamiz. Birinchisiga eng kattalarimi Bahromboy. Ha, bular aka yarimita, yarimini junun oldi aka bularni. Moshinkalangan variantlari ham bor aka. Ko'pchilik moshinkalanganlarni so'rashdi. Moshinkalab bering deshodi, yarimini moshinkalab berdim aka. Mana aka qo'ydi. Xudo xolisa zo'rlar keldi. Hurmatli obunachilar, qo'zilarni ko'ringlar. Haqiqiy munchoqlari mana. Bu tomonga haydanglar. Nima turg'unmi? Birinchi partiyamizning soni nechta? Birinchi partiyaning soni 40 bosh aka buni. Hammasi qo'chqor-a? Bitta obunachini qo'ylar. Xudo xolasa hammasi qo'chqor aka mana. Mashinalar jonivorlarni qarang. Tulovlar erkin yomon aka, to'xtang qarang. Haqiqiy qo'chqor zo'rlar ekanlar. Hurmatli obunachilar. Yem qurdi aka, yemga tayyorlar aka. Sekin-sekin ertadan kechqurun yarim piyola, bir piyola qilib makka. Bo'yvasizlar aka, suvaylar aka, ozmana metrlab o'lchab chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Olib keling metrlar. Metrlarni olib kel. Bir metrlarga qo'yib beraylik akalarga. O'tgan safargini arzon qilib berasizmi Bahromjon? Aka, bilasiz-ku, har doim o'tgan safar ham arzon qo'ydim, bir pasda tugadi aka qo'yib. Hoji tog'alarga sotibsiz-a? O'tgan safargi. Gaplashdingizmi aka? O'zi aytishdi, rahmat aytib beramiz, Jasur bergan deyshdi. Yarimini o'zimiz sizlar tomonga akalab ketishdi, o'zi sizni tanishar ekan. O'shilar telefon qildilar. Olib keling, mana ola, qashqa, xullas, balatidan, pastadan qilib o'lchaylik-chi. O'lchi. Sekin. To'xta. Chiroyli qilib o'lchab beraylik mana. Shu 80 ekan. Issiq ham o'zi 80 gradus bo'lyapti salkam. 75 plus ekan. 75 plus ekan mana. Tikkaroq qo'ying. Makkam shu ham bobo. Normalmi? Holat. 75 plus ekan. 75 plus. 80 ga yaqin. 75 plus. Oq tushanchi bobo. Oq tushanchi bir oq toyda. Oq ishqibozlar. O'zim ham oq ishqibozman aka. Aha. Oq ola qo'ying. Ja manzali bo'lmasa kerak. Ammo sizda ishqibozchilik bor aka. Ishqibozchilik bor, sizda bog'maysiz-da. Mana aka. 75 ekan bo'yi. Plus ekan. 75. 75 yorishaversa aka 1-2 sm aka obunachilar ekan aka. Bonusi bor aka. Sariqda ham o'sha mana, sariqda ham. Soni nechta buni? 40 bosh aka. Ozgina aytsa ozgina aka. Bo'l, ashini ham bitta o'lchaylar. Bo'lsa ham bitta obunachi olsa ham bo'laveradi. Ashini bitta o'lching, keyin narxini aytasiz. Bo'yini o'lching. Mana aka. Kvadrat shekilli bu. Kvadrat. 75 plus. 75 ga 75 plus ekanmi? 75 ekan. 75 ga yaqin ekan deylik. Xo'p. Aka 1-2 sm aytayapman, obunachilarga o'tib beraveradi. Hozir 70 ga yozdim. Ular 70 dan tepa ekan-da qo'ylaringiz. Aka 70 dan ancha deba, aka bular 75 standart deyoring bu qo'ylaring. Shunda maydalarni ajratib qo'yganman, aka bular. Maydasi yo'q aka. Endi Bahromjon, bularni optimga necha puldan deysiz? Optimga mi aka? Ha. O'tgan safar 23 dan qo'yadim aka. Ha. O'shani ham arzon deb bir pas sotdim aka. Alloh razi bo'lsin. Bu safar undan ham arzonroq qilib qo'ymoqchiman. Necha pul qo'yasiz? Chunki o'tgan safargilar yaxshi effekt berdi, bu safar undan ham arzonroq qilib qo'yib beraman. Chunki yana davomi borda bu qo'yim aka. Olib kelishim kerak ulardan, sotishim kerak aka. Necha puldan deysiz bularni? Aka 2.5 ozgina kami bor deb 5 soat savdo qilaylikmi yoki bitta chotki qilib gapirib qo'yaymi? Chotki, bitta deyvering bo'ldi. Bitta dangal gapirib qo'yaveraman aka. Aka 22 dan qilib berdim aka, bo'laverdi. Tochkasi. Tochkasi aka. Alloh razi bo'lsin. O'tgan safargidan 100 ming so'm arzon qo'ydim. Yana 100 ming so'mni arzon qo'ydim aka. O'tgan safar. Hurmatli obunachilar, mana qo'zilarni ko'ringlar. Haqiqiy munchoqlari mana. Bo'ylariga ham, xudo xolasa kilosiga ham javob beraveradi. Aka, bemalol bo'yi kilosi o'tgan safar aka yarimini kilosini totib berdim aka. Yarimini kiloga totib berdim aka. Yo'q, yo'q. Buning uchun ham xohlagan totib beraveradi ham aka. Bo'yvasizlarni mana aka qo'chqorlikka aka, mana shunday qo'chqorlarni olishsa aka mana. Qo'chqorlikka aka, mana kulovlarni qilgan aka. Gap yo'q. Mayda qo'chqor emas aka bular. Katta normalni qo'chqor bo'lib qolgan o'zi. Ishchaydi figurasini beradi aka, ishchaydi ham damini beraman deyapti. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, sizlarni ko'p kuttirmaymiz. Ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Mana hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamiz vobshim buzib yuboraman deydiganlardan mana. Qattiqlaridan bular Bahromboy. Ular buzib yuboraman deyapti. Haqiqatda baquvvat qo'ylar ekan aka. Bu qonnilarini qarang chiqqan, ishtahalari ham vobshim moshni shekilliga. Aka ishtahalari ham mana shu uda. Qanaqa bo'lsa? Yaxshimi? Bular yomon chang. Oldin to'sing. To'sing oldilarni. Mana yungga olingan variantlari hurmatli obunachilar, ikkinchi partiya ham xudo xolisa
asallari mana. Aka, o'sha qo'l. Soni nechta? Aka, bu 30 dona. 30 dona. 30 bosh aka. Hammasi aka, bir tek xudo xolasa. Bo'ylarini o'lchaylik, Xurshidbek. 2 dona urg'ochsiz bor buning ichida. Mana. Qo'chqorlar, kel, olib kel, o'lchay. Qo'chqorlar. Mana. 75 ekan. 75 ekan. 75. Ajoyib. Sred, on yonini urib chekalik emas qo'y. Bizcha qonab bo'pti o'n pasi. Mana shu o'sha mashinalar. Qani ash turgan joyda ham uniga ham qo'yib beringchi. Mana. Mana qo'yingchi. Pisib olyapti. Qo'yingchi. Pisib olyapti, pisib olyapti qo'y. Pisib olyapti. 70 plus ekan, 75. Shuni atrofida ekan. Bunga ham bitta qo'yingchi. Mana. Buni ham ichida 70ligi yo'q ekanda, Bahrom aka. Aka, buni ichida ham 70ligi yo'q, xudo xolasa. 70 pil. Bo'ldi, qo'yib yuboring, qiynamang. Qiynama, bo'ldi. Pisib olyapti barim. Soni nechta buni? Soni 30 bosh aka buni. 2 dona urg'ochisi bor aka. Aha. Qolgani bari qo'chqor, 28 dan 27 ta qo'chqor aka. Ular necha oylik atrofida? Bular ham aka 6 ta 7 oylik qo'chqor. 6 ta 7 oylik. Sirasi ko'rganlar ishga bultirgan bo'ladi, qo'zi bular. Yemlansa bo'laveradigan variant. Sirasi olib yemdi, ko'radi, aka yemni ko'taraveradi. Ozroq-ozroq faqat. Sirasi ko'p berib bo'lmaydi bularga. Bular optimdan, optimga necha puldan berasiz, Bahromjon? Optimga ham aka? Aha. Bularda ham aka bonus, aka mana narx aka. Necha puldan? 2.5, 2.5 bas aka. Bularga ham 22 dan ketdi mana bir joyda aka. 22 dan. Men bulargacha o'tib bering. Bo'ldi, 30 dan bitta joyga olaman degan odamga o'taman aka. O'ziga o'tib berasizmi obunachilar? Obunachilar videoda ham o'tib bering, inson bo'lsa. Yengilroq bo'lsa ham. 50 mingni yana o'tdim 21.5 dan hammasi. 21 dan. Rajamda bo'lmasa kerak. Bo'lar aka, mayli 21 dan hammasi bir joyda bo'lsa ketdi. Ketdi mana. 2.1 million dan kerak. Tanlab olishchi. Tanlab olish aka 100 ming, 200 ming ag'iyu bag'i olaman aka. 200 ming demayman bu partiyangizga. 100 ming deng, Bahrom boy. Aka, 2 dona olaman desa ham. Mana, misol uchun mana shu 2 tani olaman desa, qarang, gapni eshiting mana. 2 ta sadadirrog'ini olaman desa, mana mana bular, mana mana mashina. Olaman desa, aka 200 mingga qo'shiladi. Gapni eshiting. Mana bitta aqa banda generator bor. Mana mashinalar bor-ku. 200 mingdan kam emas, 300 mingdan kam bersin. 200 mingdan qo'shib bersin. Kattasini tanlab. Maydasini olaman deganga 300 mingdan kam aka. Mana. Bo'ladimi? Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, endi 3-chi partiyamizni olib chiqib sizlarga ko'rsatamiz. Mana bitta olasidan ham. Olasini ishqoziga ham, mana olani ham o'sha beringda ko'rsin. Lekin mana olayam juda go'zal narsa. Mana bir jim qo'lim olaman deganga, xolasa bitta kashtamdan xolasa tanlab olasiz. Qani olani sherigi bor o'zi, mana o'sha yoningdagini. Mana olani sherigi bor o'zi. Mana bir jim olay. Mana ola ishqozlarga. Oldi to'shidan ko'rsat. Mana hurmatli obunachilar, vaksinalarni qildirib olishadi. Vaksinalarni aka qildirib olishadi aka. To'g'risi aka, bu tog'dan kelgan qo'ylar aka. Vaksinasini qilmadim aka. Chunki hali bir xilgilar uyga borganda повторный qilib qo'yapti, undan vaksinasini o'zi qilib oladi. Qilib bering degan odamga qilib berib jo'natavoraman. Menga vaksinasini qilib jo'nating desa, yuklashdan oldin vaksinalarni qilib jo'nataman aka. Hurmatli obunachilar, endi aka 2.150 mingdan hech qayerda bermaydi bu qo'ydi aka. Bizda xolos aka bu qo'ylar. Eng arzonida aka. Ishqibozlar aloqasi ko'rasizlar, 3-chi partiyamizni olib chiqamiz. Obunachilar, mana endi 3-chi partiyamizni chiqarishni boshladik. Bular ham Jalloboddan kelgan-a? Aka, ashlarning maydasini terib qo'yganman aka. Ha, bitta kelgan-a? Bitta kelgan o'shalarning maydasi. Chunki puli hali yengilidan so'raydiganlar ham bor. Yengil so'raganlarga bu aka, xudo xolasa. Bu tomonga olib o'ting. O'tki yugurishini qarang. Bahorda ham qo'yilmagan narxni qo'yib beraman bu safar aka. Yashing. Alloh rozi bo'lsin. Soni nechta buni? Soni 20 bosh aka. Aha. Hammasi qo'chqor aka. Xo'p, nechta? 6 tami, 7 ta sarig'i bor ekan aka. Aha. Qolgani kashdan hammasi aka, mana ko'rinib turibdi. Kashdan o'ylar mana hurmatli obunachilar. Kashdan o'ylar aka. To'sing bo'lar. Bitta oqidan ham bor ekan-a? Bitta oqish qozigi oqidan ham bor aka. Bo'ylari necha atrofda chiqadi? Bo'ylari aka 65 plus bo'lsa kerak, o'shachi bilmayapti, o'lchab ko'raylikchi, mana mash sarig'idan boshlayveraylikchi. Keching. Tek. Metrda aylantirib olyapti-ku. 70 ekan. 70 ekan aka bo'ladi bo'lgan aka. 65 plusga beraverasiz. 65 plusga sotdim aka 20 boshda bitta olib o'rnatishimiz. Bitta nuqtasi. Bo'ldi bering. Aka. Bahorda ham qo'yilmagan narx qo'yamiz aka. Oxirgi marta, o'zim ham qiziqib turibman. Javusi o'zim olib qo'yaman. O'zingiz olib qo'yaveringlar, narx qo'yib beraman aka. Ha, bitta qiziqtirinchi aka. Obunachilarimizni 2 dan qo'yayman aka, nima deydi? Ya, hozir nima deyapti o'zingiz yana 2 ni shovoy. O'sha gapga javob qilayman aka. Odam yomon pulni yaxshi ko'radi. 1 million 800 ming simdan 50 100 o'tmayman aka, birdaniga dangal 400 mingdan o'tib berdim akalaridan. Bo'lardimi aka? Akalaridan 400, 18. Bo'lardimi aka? Optimga. Aka 18 dan qo'y, hozir hech kim qo'ymagan bo'lsa kerak, anchadan beri aka. Aka 1 million 800 ming. 1 million
800 mingdan bo'lsa, 2 ta olsa 3 million 600 ming bo'lib qoladi. 3 million 600 ming bo'lib qoladi. 3,5 milliondan bir jib oladiganlar bo'lsa, men ham olib ketishsin. Aka, 2 ta 2 ta oladigan bo'lsa, aka. Ha. Sotdim 3,5 milliondan mana aka, jupiga 3. 1 million 700 da optimga to'g'ri keladi-da, shunda, to'g'rimi? Tanlab olishga ham shunday bo'ladi. Yomon gangi tipayapsiz, aka, gangi to'g'ri. Men tanlab olishga ham shunday bo'ladi. Ana-ana foyda olmayapmiz, bag'ini ham ziyoniga sotib, keyin chaqirib turmasa kerak, aka. Barakasini bersin. Aka 1 million 800 mingdan sotdim aka, hammasi bir joyda. Optimga 17,5 dan. 50 ming. O'zi shunda ham yaxshi qo'ydim aka, 18 ga ishim qo'ymagandim aka. Ana Oybekni ham. Qarang, bering. Aka sotdim 17,5 dan 20 tasini 35 millionga. Tanlab olishga mayli 18 dan bering, 50 ming farqisi. To'g'rimi? Yo bo'lmasa martlik qilib 17,5 dan tanlab olishga ham qo'yib yuboring mana. Aka sotdim aka 18 dan tanlab olsam yetadi-da hozir. Martlik qilamiz deb turib. Ey, martlik bo'lmadimi hozir aka 18 dan. Bo'ldi bering. 18 dan bir jibga qo'ying. 17,5 dan tanlab olsin ana. A, bordan aka sotdim mayli aka. Alloh rozi bo'lsin. Bunaqa qattiq savdo bo'lmagan. Ishqibozlar aloqaga chiqib o'rasizlar akalar mana. Xudo xolasa qo'zilar yomon emas. Mana tikka turishdan qaranglar jonivorlarni. Bularga ozgina yem bersa o'zini ko'rsatadigan variantda turibdi. Endi akalardan bir oy, 1,5 oylik kichkina. Lekin hammasini oyoq qo'li cho'ziq bo'ladigan qo'zilar. Ishqibozlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Bizning kanalimizdan yorolashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.